Tik qaramanglar, Bobur. Nima qilmayman, tushunmadim. Ana bu Kal Odil kelyapti. Kal kelayotgan ekan. Mana uni oldiga, hojini oldiga. Odil. Odil, Odil. Kamani Amir Olimxoni kelmaydimi? Oltiariq zonasiga kirolmaydi bu aslida. Gapimni eshit. Boshqasi bo'ladimi? Agar mana shu hojini sochidan bir tona soch to'kilsa, qaytib betimga tik qaramanglar, Bobur. Bir marta gapiraman. Farg'onadan разборчиlar yig'ib kelyapti ekan. Ya Amerikadan kelsa ham ketaman, o'zbekcha bo'ldi. Bo'ldi, tamom. Olib boraman. Bo'ldi, boshqa gap kerak emas. Do'xti berma, tushundingmi? Oldinga yaqinlashtirmaydi. Ko'tiga sikib yuboraman, ey bilati. Hoji aka, boring, man ham hozir chiqib ketyapman. Bir soatda boraman. Xuyit qiladi jalab. Qo'shilib kelsin, zikda ham mana bir ikkita ko'paylar bor-ku, yig'ib kelsin. Hozir ofisga ketaman. Mana men katta gapirayotgan odamman. Agar hojini boshidan bir tola sochini ana shu bachalar to'kolsa, yurgan ekanman sardor bo'lib. Nima aytyapman?